ربي أنزلنا أمس المبارك تخرج المسلمين برحمتنا مشكلة العجز. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بن هجري من توتيز وتستورتنشي اللين ونوچنچ ربيع الأول كنا خواجة الانبردار جامع مسجد مزدى جمعة كنا إن شاء الله مولد النبي أسر أخلاده وآيني باشدن بيري yurtimiz musulmonlari, dunyo musulmonlari qatorida biz ham qo'limizdan kelgancha mahbub payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga muhabbatimizni izhor qilib, u kishining hayotlarini, siyratlarini o'rganish borasida o'z ummatlik burchimizni qo'shish bir niyatda harakat qilib keldik. Jumladan internet orqali savollar qilingan edi siyratga oid. Va bu savollarga javob berishda sizlar juda ham bir jonbozlik ko'rsatib, g'ayrat ko'rsatib, yaxshi bir munosib, loyiq o'rinlarga topildingiz. Allohga shukrlar bo'lsin. Endi bugun sizlarni taklif qilganimiz mana shu xizmatimizni qaysiki sunnatni o'rganish va unga ergashish yo'lidagi payg'ambar alayhisalomga muhabbat qilish yo'lidagi xizmatimizning bir qismi sifatida bir oz bir yetkazadigan va taqdim qiladigan mukofotlarimiz kichkinagina arzimas bu xizmatlaringiz va sa'y harakatlaringiz oldida arzimas bir savollarimiz bor edi. Bu joydagi muhim narsa e'tibor. Ya'ni payg'ambar alayhisolat va sallamga oid har bir kichik narsaga ham biz katta e'tibor qilishimiz kerak. U zotning hayotlarini o'rganish orqali bugun yosh avlodni tarbiyalash o'ta bir muhim va mushkul masala bo'lib turibdi. Chunki texnikalar rivojlanib, taraqqiyotlar avj olib, bugun dunyoning narigi chekkasida bo'lgan voqea lahzada bizni yoshlarimizni qo'lida yoki uning kompyuterida yoki boshqa orqali aks bo'lib turgan mahalda ularni to'g'ri musulmonchilik yo'lida tarbiya qilib borish o'ta bir qiyin vazifa bo'lib qoldi. Shu ma'noda bugun biz payg'ambar alayhisolatu vasallamning hayotlaridan namuna olib, o'shining sunnat siyratlaridan andoza olib yoshlarimizni shu ruhiyatda tarbiya qilib borsak inshaalloh millatimizning kelajagi, avlodimiz sog'lom bo'ladi, salomat bo'ladi. Sizlar ham bu borada o'zlaringizni, xizmatlaringizni qo'shibsizlar. Alloh subhanahu va taolo o'zi rozi bo'lsin. Bu ilm yo'lida, sunnatni o'rganish va ergashish yo'lida olib borayotgan barcha sa'y harakatlaringizga Robbimiz subhanahu va taoloning o'zi madadkor bo'lsin. Men o'rni bo'lgani uchun payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlaridan, sigratlaridan o'rganish, namuna olish, andoza olish borasida bir kichkina misol keltirmoqchiman. Bugun vatanni sevish, unga xizmat qilish, uni sha'nini ko'tarish yoki lo'nda qilib aytganda vatanni zimmamizdagi haqlarni bajarish borasida ham payg'ambar alayhisolamdan o'rganishimiz, u zotdan ko'rsatmalar olishimiz muhim bo'lib qoldi. Masalan, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, agar hijrat bo'lmaganda edi, men ansorlardan bo'lgan bo'lardim deganlar. Bu nima degani? Bu bilan biz ansorlarning darajalari, ularning mavqelari balandligini yaxshi anglaymiz. Lekin shu bilan birgalikda asosan payg'ambar alayhisolatu vasallamning vatanga bo'lgan sevgilarini, vatanga bo'lgan vafodorliklarini, muhabbatlarini ham anglashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni agar hijrat bo'lmaganda, Makka bo'lmaganda, men asli Makkada tug'ilib o'sgan bo'lmaganimda edi, vatanim Makka bo'lmaganda edi, men ansorlardan bo'lardim. Ya'ni Madinani vatan tutgan bo'lardim deganlar. Shu borada Shayx Muhammad G'azzoliy rahimahulloh aytganlarki, insonning yeri tap-taqir sahro bo'lsa ham o'zini yeri bo'lsa, unga suyuklik bo'ladi. Unga qadrli bo'ladi, yaxshi ko'rinadi, chunki uning o'zini yeri. Vatanni sevish insondagi asl tabiatdir. Mana shu tabiat vatanda yashaganda huzur halovat bilan yashash hissini uyg'otadi. Vatandan uzoq bo'lganda unga sog'inch hissini uyg'otadi. Vatanga hujum qilinganda
uni mudofaa qilish hissini uyg'otadi. Vatan kamsitilganda g'azablanish hissini uyg'otadi. Bugun biz bir vaqtlar dunyoga bu dinimiz, bu ilmda ustoz bo'lgan ajdodlarimizni avlodlari o'laroq ular yashagan vatanda bo'lib, mana shu vatanimizda jamiyatimizning, xalqimizning gullab yashashi uchun, dinimizning rivoji, musulmonchiligimizning bardavomligi uchun sunnatdan foydalangan holda hammamiz o'z hissamizni qo'shmoqimiz kerak. Mana shu borada biz bu tadbirni yuzaga keltirgan edik. Mana yaxshi bir samaralar bo'ldi. Sizlar munosib loyiq deb topildingiz. Shuning uchun bizlar bugun qo'limizdan shu paytda Allohning uyida arzimas bir savollarimizni qabul qila olasizlar degan umidimiz boshimiz ko'p ketadi. Unda bahodir birinchi kimdan boshlaymiz? Oxirda boshlasak, yo'q, muallim bilan taqdimotda shu kishini akalar kelgan. 4-chi o'rin, ya'ni rasmiy 3-chi o'rin. Shu yerga topshirsak, keyin qizlarimiz olib. Rahmat. O'shiga biz salomimizni yetkazasiz. Doim shu ishlarda faol bo'lishlarini tilab qolamiz. Salomat bo'lsinlar. Ha, bu chekkada. Sağ olun, sağ olun. İnşallah. Arzına sağlamız. Sağ olun. Osha Mu'mina o'z yana mahallaning talabasi o'sha saytini boshqaruvchi va bizning o'sha 3-chi o'rinda olgan Robiya singlimiz 3-chi o'rinda loyiq topildi. Sog' bo'ling, salom bo'ling. Bilam sizga. Osha 2-chi o'rinda ham Salsabil degan qizimiz bu o'sha vakil ekan, shu qizga topshiramiz. Bu ham shu xorijda ekan. Osha kimlarimiz? Axirda birinchi o'rinda Mujvon degan singlimiz. Salomat bo'lsin. Hamisha mahatning talabasi ekan. Kichkina jalimlar bilan. Rahmat. Barakalla. Sog' bo'lsin. Rahmat. Xudo quvvat va g'ayrat bersin. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni sunnatlarga ergashish borasida doim boshqalarga namuna bo'lib, asosiy yo'lboshchi bo'lib borishlaringizni tilab qolamiz. Va oxir da'vona أن الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ربمز günahlarımızın mağfiret kılgın imanda ötkenlerimizin afu eyle zürriyatlarımızdan ahillerimizden göz puançını ata etkin özlerimizin takvadarlarına peşvalardan kıl mahbubumuz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin haklarına yollayken salam salavatlarımızı yetkizgin uhşiga loyiq o'kishini shafoatlariga loyiq munosib ummat da'vat bo'lishligimizni bardavom bo'lishligimizni nasib aylagin va sunnatni o'rganish yo'lida olib borayotgan ishlarimizga o'zing madadkor bo'lgin yuzimizni doim yorug' ayla kelajak avlodimizni chin musulmonchilikda bardavom tarbiya topib bormoqlarini o'zing nasib etgin parvardigor olam vatanimizni sog' qilgin yurtimizni, xalqimizni, ma'ishatimizni, dinimizni salomat qilgin. Allohumma salli ala sayyidina Muhammad va ali Muhammad va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Shukr sizlarga.